Assalomu alaykum, Apparat Forum Sardorbek kanali obunachilari. Hop, temirli rekimizdan keldi. Mana bunaqangi ko'rinishda. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Xudo xohlasa, buni terib tayyorlab qo'yamiz. Do'konga kelsanglar, bemalol ko'rishinglar mumkin. Usti va tepasiga pult qo'yadigani o'sha komplekt bo'ladi. Xudo xohlasa, arzon narxlarda qilib beramiz. Bemalol do'konimizga tashrif buyurib, xarid qilib olishinglar mumkin. Undan tashqari, xudo xohlasa, bizni kuzatib turasizlar. Bayram arafasi, yangi yilga inshaalloh dinamiklarda, ustetrlarda va denikordda aksiya e'lon qilamiz. Xudo xohlasa, arzon narxlarda qilib beramiz. Bizga obuna bo'lib kuzatib tursanglar, xudo xohlasa, bexabar qolmasdan imkon qadar kimga nimaki kerak bo'lsa, bemalol xarid qilib olishinglar mumkin bo'ladi. Bizni qo'llab quvvatlab turgan obunachilarimizga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.